Мен есімім Айнұр. Біз Қазақстан облысынан, Қазақстан қаласынан келдік, Қызылорда облысынан. Мына кісі менің анам, Ахметова Гүлбарам. Анамның ауырып қалған жағдайында біз осы Саратон академиясынан Бекзот Батыровичті іздеп таптық. Ең әуелі Аллаға шүкір, біздің анамыздың ең басында МРТ-ға түскен кезде обследованияда анамызда рак шейки матки болған және меланома, екеуі де злокачественный болған. Қазір Алланың құдіретімен, Аллаға шүкір деп, екінші бүгін міне төрт терапия өткеннен кейін екінші МРТ-ға түскен кезде бүкілі таза деп беріп отыр. Меланома да жоқ, рак шейки матки да жоқ. Ең басты әуелі Алла, одан кейін осы Бекзот Батырович докторға үлкен алғысымызды білдіреміз. Саратон академиясының докторы Бекзот Батырович және өзімнің анамның осы дерттен толық айыққанына Аллаға шүкір деп айтамын. Мен өзімнің атым Ахметова Гүлбарам. Мен ауылдың доғдырларына, сол Шиелдің доғдырларына барғанымда, олар онкологтар, онкологтың докторлары мені операция жасап алып тастаймыз деді. Мен оған көнбедім. Көнбей осы Бекзот балама келдім. Қазір енді қазір төрт марта келдім, нәтижесі жақсы, естіп қуанып отырмын. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bemorimiz Ahmetova Gulbaram 1950-yilda tug'ilgan, yoshi kattaligiga qaramasdan saraton kasalligining og'ir turi, ya'ni xavfli turdagi teri saratoni melanomaga chalingan. Buning bilan birgalikda bachadon bo'yni saratoniga ham chalingan. Bemorda uchinchi, to'rtinchi bosqichdagi xavfli turdagi saraton belgilangan. Bemorga operatsiya, ximioterapiya tavsiya qilingan va bemor buni xohlamasdan Toshkentga, Saraton akademiyasi klinikasiga kelib davolanishni xohladi va 2025-yil yil boshida kelib Saraton akademiyasida hozirga qadar besh kurs target terapiya лечения sini qabul qildi va buning natijasida ushbu saratonning to'rtinchi bosqichigacha bo'lgan holatdan bemor 90, 100% holatda shifo topdi, ya'ni saraton kasalligi, bachadon bo'yin saratonidan 100%ga shifo topdi. Mana hozir MRTlarni ko'ryapmiz, saraton qayta chiqmagan. Avval 30 millimetr bo'lgan. Ammo buni aytib o'tishimiz kerak, melanoma kasalligi 90%ga shifo topgan. Buni endi rasmlarni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Endi sizlarga nima deyishimiz mumkin? Saraton o'limdan darak emas, davosi bor. Saraton kasalligiga chalindingizmi, albatta shoshib buni operatsiya usuli bilan emas, avval barcha tekshiruvlardan, ayniqsa genetik tekshiruvlardan o'tkazishimiz kerak va bu kasallikka aniq diagnozini qo'yib, so'ng davolashimiz kerak bo'ladi. Мен өз ойымды білдірейін қазір. Сіздерде онкологический дерт болатын болса, без химиотерапия, таргет терапия арқылы емделулеріңізге болады. Мен осы Саратон академиясын сіздерге ұсынамын.